Oshxonada joyni bo'shatib, qanday qilib pulni tejashni aytib berishimni xohlaysizmi? Qani, ketdik. Siz uchun qulay va samarali yechim. Restop sovutgichli stoli. Ayni paytda unga maxsus chegirma amal qilmoqda. Lekin soni cheklangan. Uning super kuchi nimada? Bu ikkita muhim narsani birlashtiradi. Professional ish yuzi va kuchli sovutish tizimi -5 gradusgacha. Bu nafaqat qulay, balki tejamkor elektr energiyasi iste'moli kuniga 1,7 kilovatni tashkil qiladi. Bu har qanday formatdagi oshxona uchun foydali va samarali yechim. E'tibor bering, zanglamaydigan po'latdan tayyorlangan mustahkam ish stoli. Mahsulotlarni ideal saqlash uchun barqaror harorat rejimi va uzoq soatlar to'xtovsiz ishlashga mo'ljallangan ishonchli tizim. Sovutish stolimiz restoran, kafe, oshxonangiz uchun ideal yordamchi. Kamroq alohida uskuna, ko'proq bo'sh joy, jamoangiz ish tezligi. Shoshiling, chegirma cheklangan, lekin barcha uskunalarimizga 1 yillik kafolat beramiz. Profilimizga o'tib, obuna bo'lib qo'ying. Shunda biznesingiz uchun yangi g'oyalar va foydali yechimlardan doim xabardor bo'lasiz. Sizni kutamiz. Manzil: Toshkent shahri, Chilonzor tumani, Qatortol ko'chasi, 6-mavze, 21-uy. Restop oshxona jihozlari magazini.